Necha yoshsiz? 24. Ham ko'ryapsiz. Qurtingizni qarang. Qayerdan kelyapsiz? O'zini qo'l patsientlarim shu kelgandan keyin yo'q gapirolmay qolishadi. Qopi bilan tushadimi, qopi bilan tushadimi deyishadi-yu. Qarang, mana bunisi qopi bo'ladi. Mana ko'ryapsiz? Mana qopi. Bu og'iz hidlarni chiqishlar, so'lak oqishi, qorinda og'riqlar, orqa qichishishini bersa, mana bular askariyda bo'ladi. Bo'g'im og'rig'i, bosh og'rig'i, zreniya pastlik, xotira pastlik, gormonal narusheniylarni qo'zg'aydi. Sikllarni buzadi. Askariyda har doim sikl buzadi. Ko'pchilikda oyoq og'riydi. Oyog'im og'riyapti, revmatizmmanmi deydi, yo shamollatdimmi deydi. Yo'q, askaridalar shunaqa og'riq beradi. Homiladorlikka kechiktiradi, chunki gormonlarga ta'sir qiladi. Ko'ryapsiz?